Bugun ushbu Ziyo maskanida 4-sinf o'quvchilarining boshlang'ich ta'lim bosqichini muvaffaqiyatli yakunlaganliklari munosabati bilan "Xayr, birinchi ustozim" shiori ostida katta tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Bayram shukuhi erta tongdanoq o'quvchilar uchun tashkil etilgan o'ziga xos ochiq eshiklar darsi bilan boshlanib, bolajonlarning ilk bilim olish sari tashlagan qadamlarini tarannum etdi. Tadbirning badiiy qismi haqiqiy ijodiy festivalni eslatdi. Jozibali milliy va zamonaviy raqslar, vatanga, ustozga bo'lgan cheksiz ehtiromni ifodalovchi she'r va qo'shiqlar barcha yig'ilganlarga olam-olam quvonch ulashdi. Ayniqsa maktab va oila hamkorligini yanada mustahkamlashga qaratilgan interaktiv o'yinlar o'ziga xos yangilik bo'ldi. Bunda ota-onalar ham o'z farzandlari bilan bir safda faollik ko'rsatishdi. Eng ta'sirlisi lahzalarda esa o'quvchilar o'zlarini tarbiyalab, voyaga yetkazayotgan ota-onalariga minnatdorchilik ramzi sifatida gullar va oilaviy baxt lahzalari aks etgan esdalik suratlarini taqdim etishdi. 1976-yilda tashkil etilgan va bugungi kunda 130 nafar o'g'il-qizga 24 nafar malakali pedagog saboq berayotgan ushbu maskanda yoshlarning har tomonlama kamol topishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Zamonaviy akt uskunalar va uzluksiz Wi-Fi tarmog'i va boy kitob fondiga ega kutubxonalar o'quvchilarning sifatli ta'lim olishiga xizmat qilmoqda. Maktab direktori Davronbek Ashurov o'z so'zida o'quvchilarning yutuqlarida ota-onalarning hissasi beqiyos ekanini ta'kidlab, maktab bilan yaqindan hamkorlik qilib kelayotgan bir guruh faol ota-onalarni tashakkurnomalar bilan taqdirladi. Tadbirning tantanali qismida boshlang'ich sinfni a'lo baholarga yakunlagan, fan olimpiadalari, zakovat intellektual o'yinlari hamda sport musobaqalarida maktab sharafini himoya qilgan iqtidorli o'quvchilarga faxriyorliklar va bitiruv guvohnomalari topshirildi. Bayramning yakuni nihoyatda ta'sirchan tus oldi. 4 yil davomida ularga hayot saboqlarini bergan, harf tanitgan birinchi ustozlarni o'quvchilar samimiyat bilan bag'rlariga bosib, ustozlik mashaqqatlari, mehnati uchun ta'zim qildilar. Xayr, birinchi ustozim shiori ostidagi mazkur bayram tadbiri o'quvchilar hayotida ilk katta muvaffaqiyat sahifasi sifatida muhrlandi. Mana bugun 62-o'rta ta'lim maktabida Xayr, birinchi ustozim nomli tadbir bo'lib o'tdi. Bu tadbirda biz ota-onalar qatnashdik. Tadbir davomida o'quvchilarning, farzandlarimizning chiqishlarini kuzatdik. Juda yaxshi bo'lib o'tdi. Taassurotlar oldik. Qolaversa, bu mening onam nomli foto albom tayyorlashibdi. Bu bizga juda ham yoqdi. Shartlar bajarildi. Har xil o'quvchilar o'zining she'rlari bilan ishtirok qildilar, raqslari bilan ishtirok qildilar. Juda yaxshi tayyorgarlik ko'rganliklari, biz faxrlanib ota-onalar kuzatib o'tirdik. Buning uchun ustozi Nilufar opaga, qolaversa maktab ma'muriyati, direktori va boshqa o'qituvchilarga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'quvchilarimiz boshlang'ich ta'limni tugatib, 5-sinfga endi katta sinfga qadam qo'yadilar. Keyingi o'qishlarida omad tilayman o'quvchilarga.